Shvetsiyalik qizli biskvitli pirogli manda umuman o'xshamasdi. Nimaga yetsam oshxonani tarozini ishlatmas ekanman. Bu safar mehmonga borishimiz kerak edi. Anchadan beri pishiradigan retseptim bor edi. 6 ta tuxumga shakar solib mikserlab, pure milkini ryajinkasini olib, ichiga soda, razrxlitel solib, keyin un, kakao solib venchikda aralashtirib oldim. Oxirida yog' solib, mana shunaqa massa bo'lguncha aralashtirib oldim. Massa og'ir bo'ladi, aralashtirish sal qiyinroq bo'ladi. Keyin 3 kosaga bo'lib, qizib turgan duxovkada 200 gradusda 15 minutdan pishirib oldim. Biskviti yumshoqqina chiqadi, chetlarini kesib olib, urib oldim. Bitta listimda biskvit pishirganim uchun ikkinchi listimni qarasam, kecha somsa pishirganim ertaga bavida tozalayman deb olib qo'ydim. Shunda bavidan sepib qaynoq suvni soldim, pishirlab o'zini chirkini yuvib tashladi. Men esa oddiy gubkada yengilgina qo'limni yoqqa bu yoqqa qildimda, listim yaltirab ketgandan o'zimni отражением ko'rinib ketdi. Endi kremiga 45% qaymoqga qora zgushenkadan qo'shib mikserlab oldimda, keyin 3 ta biskvitni ketma-ket orasiga kremlardan surib, chetiga ham krem surib, qo'lim yordamida urvog'ini yopishtirib chiqdim. Ustiga shokoladni pasta bilan yog' aralashtirib qo'yib, pasta qanaqa qilib qilganimni yozib qoldiraman. Yana ustini ozgina kokosli strushka qulupnay bilan bezatib, negr pirogim ham tayyor bo'ldi. Qalay chiqibdi qizlar? Yoqqan bo'lsa like bosib 200% o'xshagan retsept saqlab olinglar.